Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Allohning xayr barokati bo'lsin. Aziz obunachilarim, aziz hamshaharlarim, musofir yurtda yurgan yurtdoshlarim. O'tgan galgi videolarimda aytib o'tganimdek, 2021-yil 31-avgustdan 1-sentyabrga o'tar kechasi taxminan 23:16'larda saat 23:16'larda Bulungur tuman Bulungur buyum bazarının Amir Temur mahalla fuqarolar yig'ini yani Amir Temur mufiyida Bulungur shoh ko'chasiga qarab joylashgan Bulungur buyum savdo kompleks majmuasiga qarashli 2 qavatli savdo majmuasida yong'in chiqqan. Shu yong'in chiqish oqibatida endi batafsilroq ma'lumot. Yong'in chiqish oqibatida qariyb 22 ta do'kon zarar ko'rgan. Ya'ni bulardan 6 tasi tikuv xonasi bo'lgan. 2 tasi umumiy ovqatlanish, ya'ni 2 tasi oshxona bo'lgan. 5 tasi oziq-ovqat do'koni bo'lgan, produktoviy magazin bo'lgan va qolgan 7 donasi esa buyum do'koni bo'lgan. 20 ta, 21 ta, taxminiy 22 ta deyilmagan, 20 ta deyilgan. Internetdan kirib turib, через internet qalampir.uz saytlariga ham kirib ko'rdim. Ularda to'g'ri ma'lumot ko'rsatilmagan. Unda o'sha yong'in 23:16 da boshlangan deyilgan. Hech qanaqa 23:16 da boshlanmagan. Yong'in shu 10:30lar atrofida boshlangan. Shu yong'in shu yong'in vaqtini ham shu 1 soatga qisqartirib aytilgan. Keyin 20 ta do'kon deyilgan, 20 ta emas, 22 talar chamasi do'kon yongan. Shular nimasida qatorida shu boyaga aytib o'tganimdek 6 ta tikuv xonasi, 2 ta umumiy ovqatlanish, ya'ni oshxonalar, stolovoy, 5 tasi produktoviy magazinlar bo'lgan. Oziq-ovqat do'koni bo'lgan va 7 tasi shu buyum do'konlari bo'lgan, kiyim-kechak do'konlari bo'lgan. Va yong'in 23:16 da boshlanib, soat kechasi 1:16 da to'liq bartaraf qilingan deydi. Hay bu tugash vaqti, yong'inning tugash vaqtiga hay men e'tirozim yo'q. To'g'ri, haqiqatan men o'zim ham yong'in tugagandan keyin borganman. Shu yong'in to'liq o'chgan payti, borgan paytim hech qanaqa yong'in olovi ham tutun ham yo'q edi. Soat 1:26-1:30 lar atrofida edi. Taxminan yong'in yo'q edi. Jarohatlanganlar va halok bo'lganlar yo'q deyilgan. To'g'ri, halok bo'lganlar yo'q, alhamdulillah. Hech kim hech narsa qilmayapti. Lekin jarohatlanganlar bor. 9-10 kishi jarohatlangan, ya'ni qo'l, oyoq sohasi bo'yicha kuyish, jarohatlanish oqibatda Bulungur tuman markaziy shifoxonasiga keltirilgan va bu bo'yicha Bulungur tuman ichki ishlar bo'limiga ham murojaat bo'lingan. Chunki bu gapni qaydan olayapsan, osmondan olayapsanmi, sen ham eshitib turib, qo'yib beryapsan, gapirib beryapsan, o'zingdan o'zing deyish ham mumkin kimlardir. Chunki soat 2 lar atrofida ichki ishlar bo'limida edim men ham. Bulungur tuman ichki ishlar bo'limi nachalnigi Bunyod aka. Nachalnik melsa Bunyod aka bilan shu hangama qilib gaplashib o'tirgan paytimiz, o'sha kishi o'zini shu bo'ysunuvchi xodimlariga, ichki ishlar xodimlariga shu markaziy shifoxonaga borib hujjat qilib dela qilib kelishligini aytdi. Ya'ni 9-10 kishi jarohatlanganligi yong'in oqibatida. Endi bu umumiy o'sha axborot, ommaviy axborot vositalariga aytiladigan gap emas u. Mejdu sabab shu o'rtamizdagi gapdan shu chiqqan gap. Jarohatlanganlar bor, afsus 9-10 kishi jarohatlangan. Kuyish holati bo'yicha qo'l, oyoq, balki yelkalari, yelka sohalari bo'yicha, balki boshlariga biror narsa tushib ketgandir. Yong'in soat 1:00 larda, 1:30 larga shu to'liq o'chirilgan edi. Endi u yong'in paytida shu Bulungur tumanidan o'zimizda shu yong'in xavfsizlik bo'limi xodimlari, ya'ni o'turuvchi, o't o'chiruvchilar ham shu paytda kelishgan, ya'ni kechikibroq kelishgan, u kelishgan. Shu pajarnichilarimiz
Şlanka ulaştı bilmir eken, afsus ki. Yağın maşinası gə, işte, bakıda, sisteynası gə ulanan şlankalarda bir-birge ulap bağlap şu hali otu uçuruşdu başlamasından şlankalarda bir-birge ulaştı bilmir eken. Atroftagi halayıq adamlar anlama gizler pajarın içi bulup şu turbanı ulalmayıpsalar şlankanın bir-birge deyse bizler ot uçuruşu emezmiz, pajarın içi emezmiz, bizler adlı hadımız. Adli xodim bo'lsa ham, oddiy xodimlar ham sal bo'lsa ham praktika bo'lishi kerak-da. Endi ja operativni shu jangovar holatdagi o'tuvchilar bo'lmasa ham shu yong'in xavfsizlik xizmatida ishlayotgan xodimlar, pajarinchilar bilishi kerak. Oddiy xodimni ham o'sha jangovar holatdagi o'sha maxsus komandasidagilar ham. Qisqasini aytganda, Bulung'ur tumanining o'tuvchilari o'zlari o'chirish olmagan. Ularga yordam qo'shni tumandan, Jonbay tumanidan pajarnichilar kelishgan va Samarqanddan kelishgan, Samarqand shahridan, Samarqand favqulodda vaziyatlardan MCSdan kelishgan yordamga. Qisqasi shu birgalikda o'tni o'chirishgan. Ya'ni qanday o'chirishgan? YouTube'ga qo'ygan videolarimda ko'rgan bo'lsalaringiz, o't o'zi yonib, kerakli joyigacha yonib bo'lib, pasaygandan keyin pasaygan olovni ustiga suv sepishib o'chirishgan. Ya'ni olov o'zini kuchi bilan pasaygan bosimga kelgandan keyin o'chirishgan. Chunki o'sha vaqtda o'zida ham to'g'ri, misol uchun jon shirin hammaniki aytib o'tganda ikkita oshxona bor dedim-ku, u oshxonalardan tashqari balki boshqa do'konlarda ham misol uchun o'sha gaz balonlari bo'lgan bo'lishi mumkin. Gaz balonlari portlagan juda qattiq darajada qo'rqinchli holatda katta bosimda bang'illab gaz balonlar portlab otilgan har tarafga. Qisqasi, yong'inni o'chirishda iloji bo'lmaganmi yoki yong'inni o'chirishga shu ayni vaqtda qo'rqishganmi? Qisqasi, bitta do'kondan chiqqan olov qariyb 20 ta 22 ta do'konni yondirib, zararlab o'zi o'chgandan keyin olov bartaraf qilingan, ya'ni suv sepilgan. Kinolarda ham jinoyat bo'lib turib, politsiyachilar oxirida kechikib kelganda shu o't o'chiruvchilar boyagi yong'in o'zini kuchi bilan, davleniyasi bilan pasaygandan keyin oxirida suv sepishib o'chirishgan. Lekin ayni yong'inni olovda alanga paytida hech kim o'chira olmagan. Chunki bizlarni o'zimizda ham nima desam ekan, shu yong'inni o'chiruvchi xodimlarga, ya'ni pajarinchilarga shu sharoitni yaratmagan holda yo'llarni, Bulung'ur shoh ko'chasini berkitib tashlagan. O'sha magazin yonayotgan odamlar, boshqalar kelib turib, turli xil odamlar mashinalarini qo'yib, palapartish yo'llarni yopib tashlagan. Ya'ni pajarni mashinasining kirishiga ham sharoit qoldirmagan unchalik. O'sha paytlari do'kon yongan vaqti jon talvasasida kimdir o'sha do'konni ichidagi narsalarni, tovarlarini, moddiy boyliklarini olib chiqishga harakat qilgan, o'zini urib. O'sha vaqtda shu turli xil jarohat olgan, qo'l, oyoq kulish, kuyish nimasida jarohatlari. O'sha vaqtda esa odamlar haqiqatdan, lekin insofli odamlar ham bor ekan, rahmat baraka topishsin, Allohdan qaytsin. Haqiqiy iymonli vijdonli insonlar bor ekan, shu besh begona shu atrofdagi o'tayotgan xolis odamlar ham shu qo'ldan kelgancha yordam berib, boyagi narsalarni olib chiqishgan deyishyapti. Men voqea joyida bo'lmaganman, chunki o't o'chgandan keyin borganman. Men shu tugash vaqtiga borganman, shu tugab bo'lgandan keyin. Qisqasini aytsa, ko'p odamlar yordam berishgan do'konchilarga, narsalarini, tovarlarni olib chiqishga, yong'indan qutqarishga harakat qilishgan. Bir vaqtda o'zida esa mana shunaqa vaqtda bir nima desam ekan, ularni nima deb atashga ham odam hayron. Birovni shu musibatidan foydalangan holda, shu boyagi kimnidir shu yong'inda qolgan mahsulotlarni chiqarishdan ovora bo'lib chetga otayotgan vaqtdan foydalangan holda odamlarni ko'zini shamg'alat qilib turib, quchoq-quchoq narsa olib, oyoq kiyimlar, kiyim kechaklar, har xil buyumlar, asosan latta puttalar, shunaqa narsalarni olib turib o'g'irlagan. Yavni o'g'irlagan. Nagli o'g'irlagan. Uyalmagan o'g'irlikdan. Buni chekidan kelgan odamlar qilgan deb o'ylamayman men. Chunki o'zimizni mahalliy mesniy odamlar qilgan, o'zimizni Bulung'urliklardan, shu o'zimizni mesniy duxovoy qo'rqmay, chekidan kelgan odam qilishi bu narsani juda ham amri mahol. Birinchidan
korksa kerek, ikinciden uyalsa kerek. Şu özümüzde bulunduklar, özümüzde şu bulunur dükkançlarda, şu savdagarlarda tüneşkenlik kıskası şu vakit. Kıskası hazırça şu yangın gelip çıkış halatları anıqlanmaqda. Yani kimdir ayeti yaptı şu kıska elektr tutaşı akıbatta gelip çıkan de yaptı. Kimdir kastan kimdir yakıp yuvargan deydi. Kimdir kim nimadır deydi. Şıkıp hammada har xil variant, har xil fikir, har xil tahmin. Hazırda şu tergovga kadar surishtiruvlar olib borilyapti. Yong'in şu kelib chiqish natijasi ve keltirilgan zararlar bo'yicha opshi 680 kvadrat metr zarar ko'rgan. Şu bulung'ur buyum kompleksiga MCJ'ga qarashli bo'lgan. İki qavatli savdo majmuasidan 1200 kvadrat metri saqlab qolingan, ya'ni yong'indan. Qisqasi shunaqa. Bizlarda şu 31 avgustdan 1 sentyabrga o'tar kechasi bayram arafasi shunaqa mutqish holat, fojiali bir xunuk holat bo'ldi. Bulung'urda o'zida shu ko'chaga gidrokrantlar ham qo'yilmagan. Gidrokrantni tushunsalaringiz kerak, gidrokrant katta bir bosim davleniya ostidagi shu ko'chalarga katta-katta savdo majmualarining oldiga shu qo'yiladigan suv quvurlari, ya'ni bu to'g'ridan-to'g'ri shu yong'in holatlari uchun mo'ljallangan bo'lib, shu agar pajarniy mashinalari suv tugab qoladigan bo'lsa, bemalol shlankalarni shu gidrokrantga ulagan holda bemalol suvni bartaraf etishlari mumkin. Lekin bizlarda Bulung'ur tumanida, katta Bulung'ur tumanimizda gidrokrant yo'q. Yo'q. Dehqon bozorida ham yo'q. Bulung'ur buyum bozorida ham yo'q. Katta savdo majmualari yonida ham yo'q. Misol uchun yong'in chiqib qoladigan bo'lsa, xudo ko'rsatmasin, u yong'inni o'chirish uchun birinchidan bizlarni Bulung'urda pajarinchilari birinchidan kelib, shlankalarni ulayman degancha o'zi bir yarim soat vaqt o'tib ketadi. Shlankasini ulasa suv yo'q bo'ladi. Tavba qildim, tavba qildim. Bu kulishmas, kulishmas. Endi men o'zim bo'lmasam ham yaqin tanishlarim, jo'ralarim, tanish bilishlar, do'stlar aytdi hammasi. O'sha pajarinchilar ulolmagan shlankani o'zimizda Bulung'ur tumani Vatxozda suv xo'jaligida ishlovchi oddiy ishchi bolalar ulab bergan shlankalarni. Nahot sizlar pajarinchi bo'lib turib, yong'in xavfsizlik xizmati bo'limi xodimi bo'lib turib, shu yerda ishlab pajarinda nahot shlankani bir-biriga ulolmasalaring, suv shlankalarini deb turib o'zlari ulab berishgan. Mana shu Vatxozda ishlaydigan bolalar baraka topishsin. İkin yani achinarlisi şu su ham topolmay qolgan, şu özüdagi suvni sepib sepib qaydan suv olishni bilmagan. Bu nima oqibati? Bu gidrokrant yo'qligi oqibatida asosan. Gidrokrant bo'lganda suv o'zlab u yoqqa bu yoqqa tentakob chopishmasdi. Daje qo'shni tumandan Jonbaydan ham pajarinchilar kelishiga ham hojat yo'q edi. Samarqanddan şu favqulodda vaziyatlardan ham boshqarmadan şu nimalar kelishi ga hojat qolmay qolasi. Shu o'zimizda Bulung'ur tumanimiz bartaraf qilgan bo'lardi to'liq holda o'sha yong'inda. Gidrokrant yo'q. Gidrokrant bo'lishi kerak. Har bitta tumanda, har bitta shaharda, shu asosan bozorda, aholi gavjum bo'lgan shu savdo majmualarida bo'lishi kerak. Lekin yo'q, o'rnatilmagan. U bozor qurilgan paytidagi o'sha proyekt bo'yicha shu su quvurlari, turbalar, maxsus su osti bosimidagi katta su krantlari, gidrokrantlar qo'yilish kerak bo'lgan, lekin qo'yildi, qo'yildi deb qog'ozda ketavergan. Uni kim topshirgan, kim qabul qilgan, kimni hokimligi paytida qabul qilingan, o'sha paytda tuman arxitektori kim bo'lgan? Buni endi xudo biladi, u qachon qurib bitkazildi, kim topshirgan, kim loyihasini nima qilgan, qabul qilgan, topshirgan ham, qabul qilgan ham javob berish kerak asli bu ish bo'yicha. Agar bu ishni ko'taradigan bo'lsa, juda katta-katta muammolar bo'lib ketadi. Ko'pchilik odam ishidan uchib ketadi, ko'p amaldorlar, mansabdorlar, javobgar shaxslar, mas'ul shaxslar. Menimcha bu ish tez orada bosti-bosti o'tib ketadi inshaalloh. Yetkazilgan zararlar bo'yicha afsus nadomatlar bo'lsin kim o'sha zarar ko'rgan boyagi jabr ko'rgan do'kon egalari, magazin egalari, savdogarlar, tijoratchilar afsuski zararlaringizni davlat qoplab bermaydi.
Allah birlerinizge min versin inşallah yok caydan gaybiden yetkilsin sizlerge. Lekin körülgen zararda anlık devlet kabul vermeli. Çünkü bu yangınla gelip çıkış halat halı toluk anıklanmagan. Nima sebepten gelip çıkılgan. Belki hakikaten şu elektrişi kısa tutaşı akıbatta gelip çıkışken buluşu mümkün. Belki aşxonadan kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Belki tikuv mashina do'konidan, belki oziq-ovqat do'konidan. Chunki u yerda ham bilasiz, xolodilnik bo'ladi. Nimalar bo'ladi? Morozilniklar bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri tok bilan ishlovchi elektr tarmog'iga ulangan shu jihozlar bo'ladi. Konditsioner bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Tifal, utyug, har xil narsalar bo'lishi mumkin. Qisqasini aytganda, hozir tergovgacha bo'lgan surishtiruv ishlari davom etmoqda. Mana shu yong'in sodir bo'lgandan beri bugun 7-sentyabr bo'lsa, to'g'risini aytsam men u tomonlarga o'tganim yo'q. U tomonlarda to'liq shu tozalash, obodonlashtirish ishlari olib borilyapti, boyagi o'sha remont ishlari, ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Shu yong'in do'konlarni qaytadan ta'mirlab, qaytadan remont qilishib shu savdogarlar o'zlari qilib yotibdi. Hozircha shu shu Bulung'ur tumani buyum bozorida shu bo'lgan yong'in holati bo'yicha shu batafsil ma'lumot shu. Azizlarim, bu video orqali nima demoqchiman? Bu video orqali albatta hammamiz sergak bo'lishimiz kerak, ogoh bo'lishimiz kerak. Ogohlik davr talabi, hamma e'tiborli bo'lish kerak. Albatta u do'konchi bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, oddiy qorovul bo'ladimi? Albatta ehtiyot bo'lib, hamma narsaga e'tiborli bo'lish kerak. Shu yong'in kelib chiqmasligi uchun elektr tarmog'idan shu elektr jihozlarini vaqtida uzish kerak, uzgan holatda ham tekshirib ko'rish kerak albatta. Yana bir achinarli holat shu bayram arafasi sentyabr kuni albatta usiliniya bo'lish kerak edi. Usiliniya degani bu degani kuchaytirilgan navbatchilik bo'lish kerak edi. Kuchaytirilgan navbatchilik deganda bu Bulung'ur shu buyum bozoridagi o'sha qaruvchi qorovullar, ahranalarga shu biriktirilgan ichki ishlar bo'limidan biriktirilgan shu nozirlar, boyagi militsiya xodimlari ham bo'lish kerak edi. Endi ular bo'lganmi, bo'lmaganmi, endi xudo biladi, kim qayerga qaragan. To'g'risini aytganda yaxshi ish bo'lmadi albatta. Endi yaxshi bo'ldimi, yomon bo'ldimi buni bilmayman. Albatta Alloh o'zi bilguvchi. Bu ishda ham balki Allohning hikmati bordir. Zarar ko'rganlarga, jabr ko'rganlarga, do'konchilarimizga, shu savdogarlarimizga sabr tilaymiz. Hamdardman barchangizga. Alloh g'oyibidan yetkizsin, yo'qotgan birlaringizga ming bersin. Ko'rgan zararlaringizni Alloh boshqa joydan qoplab sizlarga davlat bersin, boylik bersin inshaalloh. Hech ham xafa bo'lmangizlar, nimaki bo'lsa yaxshilikka inshaalloh boshqa joydan quvontirsin sizlarni. Qisqasi shu. Aziz obunachilarim, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Kanaldan uzoqlashmangizlar, bizlarni kuzatib borishda davom etingizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.